Қазақстанда 55 нафар өзбекистанлық болған автобус бұзылып қалды. Кече 20 ноябр күні Қазақстанда Самара-Чимкент йоналышы бойлап харакетленіоткен ва ічіде 57 нафар адам, жумладан 55 нафар Өзбекистан фуқаросы болған автобус бұзылып қалды. Бұл хақта Ташқы ішлер вазірлігі малым қылды. Автобус Ақтөбе вилояты Храмтау тұманы худудыда техник насозлық туфайли тоқтап қалған. Фавқулатты вазиетлер бойынша вилоят департаменті ярдамыда өзбекистанлықлар эвакуация қылынған. Хадисада хеч ким жабырланмаған. Соуық обухавыға қарамай автобусда яз үчін мөлжелленген яналығыдан файдаланылғаны ва у мұзлап қалғаны насозлығы сабап болған. Айна пайтта таңбарлаш ішлері алып барылмақты. Bosh konsulxona vaziyatni nazoratga oldi va Qozog'istonning tegishli idoralari bilan doimiy aloqada bo'lib turibdi. Shu bilan birga TIV konsullik huquqiy departamenti yana bir bor O'zbekiston fuqarolari e'tiborini avtobuslarda yoki avtomobil transportining boshqa turlarda qishki vaqtda Qozog'istonga kirishda yoki uning hududidan o'tishda ehtimoliy xatarlarni hisobga olish va tegishli choralar ko'rish kerakligi haqida ogohlantirgan. Kerak, aka nechta ishlatgansiz? 3ta ishlatdim. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlatdim. 3 oyga yetdi, aka. Telefoningiz uchun rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin, aka bilan rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2.5 oyda. 2.5 oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz, aka. 2.5 oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar, aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar.